Bozorda yangi новшество Styling Steel, закаленная сталь. Usti никелированный, shunchalik yaxshi ishlangan, qirilmaydi. Ezilishi mumkin temirga teganda, rezina yerga tashlaganda ezilmaydi, qirilmaydi. Lekin rangi ham ko'chmaydi. Ruchkalari хромированный texnologiyada qilingan. Rangi ham ketmaydi degan ekan ruchkalarni. Hamma o'zini zali bilan chiroyli qilib zakaz qilib keltiramiz. Logotip urib beriladi. Logotip urib beriladi. Ishlab ko'rgin bitta. Nima deysan bukilganiga? Bukilgani ideal, shtanga ham qalinligi bilinyapti, bitsepsga ko'proq beradi. Qalinroq shtanga. Yaxshi, menga yoqdi. O'zi menga yoqadi mana bunaqa несборный shtangalar. Shundoq tayyor, superset ishlashlik oson. Murojaat qilaverasizlar. 20 olding, 10 olding, забить qilaverasanda. Qulay стойка.